ayyaysam, güverteysam, sakınla İvan'la, Allah'ım. İle bakarsak babası şu için. Avvalambor assalomu alaykum beruniy qardoshlarimiz hammaga. Xonadonga assalomu alaykum. Albatta yana bir bora muborak bo'lsin shu avtomobillarimiz albatta. Hamisha xonadonlarda shunaqa xursandchilik, to'ylar bo'lsin. Hamma birding harakat qilsin. Zero intilganga toliyor degan holatda albatta avtomobilimizni kim yutib olgan edi? Egasi qani avtomobil yutib olgan egasi? Assalomu alaykum. Keling, bu keling. Bunday keling, bu yoqqa kelib turinglar. Qani bolalarim sal ketroq qilinglar. Opamiz bilan bir so'z javob qolaylik-da. Assalomu alaykum. Muborak bo'lsin avtomobillarimiz. Ya'ni bu avtomobilni yutib olishda birinchi o'chda hammamiz 3000 dona obunachilar bilan bir yoqadan bosh chiqargan holatda Bekashowda harakat qilib, sizni kimingiz bo'ladi yutib olgan? Siz o'zingiz bilasizmi kim yutib oldi? Kuyovingiz yutib oldimi? Kuyovingiz avvalambor 3000 ta odamdan avtomobil yutib oldi. Avvalambor moro bo'lsin. Hamisha to'ylarga xizmat qilsin. Xonadoningizni hamisha bayramda bo'lsin. Duogo'ylarni baxtiga sog' bo'linglar. Kuyovingizdan qayerdalar endi xudo xolasa? Moskvada. Moskvadanmilar? Moskvada bo'lsalar hozir Shuhrat. Ha. Shuhrat akamga endi bitta WhatsAppdan chiqamiz endi. WhatsAppdan Qani bu urib telefon ana chiqajak. Bormi? Gaplashib chiqaman. Kamerani yaqinroq kelib. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shukr Alloh, qalay yaxshi yetibsizlarmi? Avvalmasa keldik. Mora bo'lsin. Muborak bo'lsin jentrallar bilan. Aytgandikina. Qani chabut oldingiz endi buni. Bilet oldingiz. Tushuntirib bering axı endi buni. Yeni oyunda oynab, bilet sovg'a bilet yutqazganda katta o'yinlar. Ava, qaysi biletni oldingiz? 25. Birgina biletni, sovg'a biletning ichidan sovg'a chiqib turibdi. Bu da bir omadda. Ana. Asay kilitni endi buyurtma topshirib olamiz kunday. Sen bir faydayı öğrendin. Bo'ldi. Qani endi bir nima deysiz obunachilar bunaqa qo'ying. Chiqaman. İşte haftanın oyuna gel, oynarlar. Bo'ldi, rahmat, sog' bo'ling. Avvalambor mana Rossiya ekanlar, otlari Shuhrat akam, muborak bo'lsin. Ayollari mana hammamiz. Analari kim bu analari? Yoshi uli duogo'ylarimizdan kim bor uyda? Xudo xolasa. Keling, anajonlarim, kelinglar mana. Sizlarning duoinglar bu bilasizmi? Ko'p odamlarga nasib qilsin. Ko'p odamlarga, ko'p obunachilarimizning uyiga borish nasib qilsin. Hammani duosini olish nasib qilsin. Hamma haqqoniy o'yinda ishtirok etish jamoamizga nasib qilsin. Ko'rdingizmi mana? Bir dona bilet olgan ekanlar. Men o'yinimizda o'ynab, bir dona bilet olib, bir dona biletga jentri yutdilar. Nasiba deb bu hammasi. Endi sizga bir iltimosim bor ana. Shu ekran orqasida bizani obunachilarimiz bor. Shu mashinani yutib olishiga sababchi bo'lgan insonlar bor. Shularni chiroyli duo qilib qo'ysangiz. Inshaalloh shularni xonadoniga ham borsin shu avtomobillar. Xudoyim din sog'liqlarni berib, Xudoyim sizlardan katta sizlarga bilan bor. Sizlarga rahmat aytaman. Shuncha yerdan yetgan ekan shu kiyim, omad barakan qizlar, chiqarlarni Hey, sen yumuşak o'tib kichkinalar beri o'tib boqinglar. Bundan ham darasroq qo'yib muyassar etavergan Xudoyim sizlarga da hamma shu. Amin. Muyassar etavergan Xudoyim. Qaytmag'ay davlatlarimiz, qaytmag'ay birimizlarni bergay. Qudratda yo'llarimiz bo'lib, Ambariy fatvalar qo'llab quvvatlag'aysizlarda. Lekin undimag'aysizlar shunday o'tib, yetib yurish muyassar etavergaysizlar. Har omonatli boriga bo'lsin ilohim. Alloh nasib qilsa, Xudo xolasa, azizlar yana bir marta keladi. Bizning o'yinimizda 3000
500 dona bilet ishtirok etadi. 3500 dona. Bu degani imkoniyat 2 barobar ko'p degan ajlarim. 205 ta sovg'adan 5 donasi avtomobil. Inshaalloh ikkinchi turimizga start berganmiz. Beruniy xalqi gazini bosamiz degan umidamiz. Keyingi o'yinlarimizda ham Beruniyga kelish nasib qilsin. Ana endi shungalarimiz bitta o'yinlarda xohlasangiz deganlar. Ha, to'xtaylar do'stlar. Ha, mashinani o'zini beramiz, yuragini bermaymiz-ku. Kanasabga mashinani tabriklaymiz. Sağ olun. Qara bir muzika bosingmi? Beruniy chabri beradi. Gazini bos. Oydan uzoq boragayna. Aytchilar. Oyoqlar bilan bir o'ynaydi. Bundan keyin. Qara muzika. Ana. Ha, bibi cho'ponmi? Evet, çoban göbezine gelemem ekan. Allah razı olsun. Vay inahım. Vay inahım. Şu bolamızga boshlaydi. Özüme kelgan ekan. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ana videochi bola. Hop, sardan beş. Hop, yaşayla. Seveceksiniz. Yapmadın. Bekçi. Allah'ım geri gel. Oyoqlar bir yoqqa kelsa bo'ladi. Tabii, orada oturalım. Hala değil. Allah Allah. Hadi oynatın beni. Bana gün aldı. Men gerek. Aha, ebilesiz koymadı sonuna. Ana ayiq bolalarimiz keldi.
Ha şimdi. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop. Anvarbek, bugün ne şey yapacağız ki? Yaşını yok ekan. Bak buraya da ayak orada oynalacaktı. Oo. Allah'a kız, geçen bir diyor tamam. Beka. Beka. Bir maçta gösterirse. Bir maçta gösterir. Sinyal bastırır. Oha Kani gel gel. Qani endi bugungi maçni o'tkazildi endi. Yoshini endi. Bemalol yuring endi. Yaşlıların Yuring. Signallar Yan başında, yan başında. Yok yok avyanında, yan başında. Yok, inan. Aa bu kilo o'tkazdi bu. Malades, malades. Endi pravami? Vay dede! Qo'ymasin endi. Malades. Sağ ol. Maşinama geldi yine. Ha, bir kasak bolsa endi çay bundan. Sağ bir içe bolsa endi. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Spark muborak bo'lsin. Spark muborak bo'lsin. Xudo xolasa mana sizga. Gapiravering, gapiravering, gapiravering. Rahmat, razı bo'linglar. Og'a, bu Spark'ni siz minishingizga avvalambor sizga o'xshagan obunachilar. Sizga o'xshagan obunachilar siz bilan birga ishtirok etib, siz sababchi, ular sababchi bo'ldi, siz g'olib bo'ldingiz. 3000 dona odamning ichida siz Sparkli bo'ldingiz. Shuning uchun shu odamni bitta duo qilib, obunachilarga o'zingizni ko'rsatib, duoni chiroylisdan berib, har bitta xonadonga nasib qilsin iloyim degan holatda chiroyli duo qilib qo'ysangiz, menimcha zo'r bo'ladi og'a shu. Endi siz chetda ekansiz, mayli, men kamera orqali duo qilasiz, mikrofon o'xshatib turaman sizga. Gapiravering. Allah razı bo'linglar. Razı deyiladi. Razı. Endigi nelar qo'yinglar nasib etib sizlarga da yaxshi mashg'ulotlar chiqsinlar. Voy aytganing kelsin. Sizlarga ishlaringizga rivoj, og'alar. Rahmat. Sizlarga da ishlaringizga rivoj. Bundan yaxshi mashg'ulotlar qo'yib, odamlarni ko'paytirib, yaxshi kunlarda uchrashaylik. Iloyim. Bizlarga da O'zimiz hamma razı bo'lsin biletindan. Malades. Bizlarga da yo'qsin. Ha, bizlardan qo'sh bizlarga da yo'qsin.
Jergada yo'qsin-ki. Mana shu biratlaringizga hozir mashina o'zini olib kelib qo'ydik, endi yuragini beramiz hozir, xudo xolasa. Umrbek yuragini topshiradi hozir sizga mashinani. Mana janob shundalar o'zi topshiradi hozir mashinani. Iloyim yaxshi kunlarga meni yuring hamisha. Sizga mashinada odam kim bo'ladi? Siz ham bir mana yuragini oldingiz. Siz ham bir obunachilarga katta bir duodan bersangiz, har kimga nasib qilsin Beka Show'dan o'ynash. Bu o'yinimizda bor yo'g'i endi ikkinchi turimizda 3500 dona bilet ishtirok etadi. Bu degani imkoniyat vahshiy ko'p degani. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli O'zbekiston ahli. Hammaga da shunday mashinalar muyassar etaversin. Mana shu yigitlarning ishlarini rivoj. Bularning ham shu mashin qatnovidan qo'li hech narsaga tegmasin. Yutuqlar ko'p bo'lsin. Hamma o'ynanglar. Ishonchli o'yin, hech qanday ne yo'q bu yerda. Beka Show o'yini haqiqiy o'yin ekan. Молодец. Podpисchilarimiz ko'payaversin. Rahmat. Noldan boshladik og'a, shu nol ichida birinchi odam bu tarixda qoladi bu odam. Bundan keyin mashinlarimiz ham ko'paysin, yutuqlarimiz ham, kliyentlarimiz ham ko'paysin. Ishlaringiz ham rivoj. Ham o'ynaymiz endi xudo xolasa. O'yinlarga rivoj. Bizani shu yerda yana bitta obunachimiz Beruniy xalqini ichida yana bitta obunachimiz bor ekan. Sherzod og'amiz bor ekan. Yo'q, Sherzod og'amiz Rossiyada o'ynab, Qozog'istondami? Qozog'istonda o'ynab, albatta o'zlari kelolmabdilar, lekin bu yerda ayollari bor ekan, ya'ni biyimiz bor ekanlar. Xudo xolasa shu qolgan sovg'alarni ham arzimaydi. Bu boshlanishi bu xudo xolasa. Bundan buyon asosan keturadi nasib xudo xolasa. Harakat qilish kerak. Anglar sizlar bizlarga mashin berdik, quruq qaytmay sizlarga da bir kiydirib berik, to'n kiydirik. Quruq ketmanglar. Qonikan manman o'zi. Inna tasang neni. Inna qo'yim. Inna tasang aka. Baylab o'tiraman. Inna tasab qo'y. Baylab bering mana. Ha, nasib etsin chapan. Ismingiz nima? Shoiraxon. Shoira opa, muborak bo'lsin. Sizga ham hozir arzimagan janob shu balog'amiz bir sovg'alarni bering. Robiya opamiz qanday? Robiya opa keling. Sizni ham bir addiniy sovg'angiz bor. Hozir bu sovg'alarni topshiramiz a. Okey opa. Mana shu yerda birinchi o'yinda bu. Birinchi mashinani buni qochirganimiz yo'q. Bu pul qo'yiladi bu. Yana bitta sovg'amiz bor, Robiyaxonni addini olasiz. Robiyaxon bir topshiring endi o'zingizdan. Iloyim nasib qilsin. Bundan-da ziyoda nasib qilsin sizlarga. Sizlarning xonadonlarga mashina olib o'tirish nasib qilsin. Xudo xolasa mashinani olib kelib, Молодец, o'ynanglar, yutinglar. bir tilagingiz bo'ladi. Siz ham bir tilagingizni bir cho'qqizdan bersangiz, obunachilarimizdan bir duo qilib qo'ysangiz, xudo xolasa. Sotarman biroq faqat. Assalomu alaykum. Eng avvalo shu yerga yig'ilgan qalbi pok insonlar. Bu o'yin halol o'yin ekan. Bizlar oilamiz bilan ko'p o'yinlarda qatnashamiz. Obunachimiz. Eng haloli, omadlisi bizlar uchun bu Beka Show ekan. Turmush o'rtog'im Qozog'istonda turib 15 ta bilet olgan, 8 ta sovg'a chiqqan. Bunaqasi bo'lmagan. 3 tasini tanladik, kelishgan, maslahatlashgan holda qolgan sovg'alarni olmasdan keyingi final o'yinga, ya'ni kapteva qo'yilgan ekan. Ana shuning uchun bilet olishni qaror qildik. Xudo xolasa yana o'ynaymiz. Omadimiz bizlarning Beka Show bilan ekan. Ishlaringizga omad, muvaffaqiyat tilaymiz. Xalqimizning ko'nglini olishda mana shunaqa sizlarga kuch-g'ayrat tilaymiz. Ishlaringizga omadlar tilaymiz. Beruniy xalqi hammamiz Beka Showni sevamiz. Katta rahmat. Alloh razı olsun. Biz ham xursand bo'ldik Beruniy xalqiga chiqqaniga. Xudo xolasa bundan keyin ham nasib qilsin. Harakat qilishni to'xtash kerak emas. Jamoamizda albatta shiori bor. Bu shiori ham bo'ladi. Intilganga toliyor. Faqat intilish kerak.
Xudo xolasa intilsak har bitta xonadonni xursand qilib boramiz. Bu ham og'a 150 ming so'm, 170 ming so'mga o'zi mashina kelib turibdi axir. Odamlarga pulli mashina bermadi kichkina, detski. Ana bu ham baxt. Hammaga nasib qilsin. 3500 dona bilet. İmkoniyat ko'p. Alloh rozi bo'lsin, hamisha xonadonda to'y bo'lsin. Hamisha xursandchilik bo'lsin. Rahmat sizlarga aka. Xo'p, sog' bo'linglar. Katta rahmat, ishlaringizga omadlar, muvaffaqiyatlar tilaymiz. Podpischiklaringiz ko'paysin. Eng avvalo podpiska o'tgan safar o'yinlaringizda ko'rdim, bosib qo'ydim, kommentariya yozdim. Turmush o'rtog'im nomidan o'qigan bo'lsanglar o'zim nomimdan kommentariyalar yozib qo'ydim. Eng yoqqan sovg'a Robiyaxonning oltin yuziga juda ham yoqdi. Katta rahmat. Thank you.